Nima uchun ayollar butun umr boshqalarni oldida eridan mehr ko'rmasdan o'tib ketishi kerak? Nima uchun mehr ko'rsatish deganda parda ortidagi jarayonlar nazarda tutiladi? Aslida bir piyola choyni turmush o'rtog'iga o'zi berishi, taomni birga tayyorlashi yoki peshonasidan o'pib qo'yishi, xoh u kimnidir oldida bo'lsin, farzandlarini oldida, xoh alohida bo'lsin, ota ona oldida degan ma'nodagi fikrlar nazarda tutilmayapti bu yerda. Ota onani oldida ayoliga ovqatni qoshiqda yedirib qo'yish andishasizlik deb baholanyaptida. Unda nimaga to'ylarda hammani oldida tort kesib, bir biriga yedirishyapti, yana uni video tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarga qo'yishyapti? Bu andishasizlik emasmi? Minglagan odamlar orasida. Aynan, bu andishasizlik emasmi? Nima uchun ayolga mehr ko'rsatish to'y kuni bo'lishi kerak faqat? Har kuni tort bo'lmasa ham, ozgina bir narsani ilinish ortidan mehr ko'rsatish mumkin-ku. Ha, o'sha tortni kesib yedirayotganingda ham ota onang qarab turgan bo'ladi-ku. Bu andishasizlik emasmi? Ayolga mehr muhabbat ko'rsatish andishasizlik bo'lsa ota onani oldida, unda ota onani oldida ayolni tepkilab, turtkilab o'rnidan turg'izish nima? Ayolini og'zida kurakda turmaydigan, hatto og'izga imkon berilsa chiqarishga uyaladigan so'zlar bilan hammani oldida so'kish andishasizlik emasmi? Men shunaqa erkaklarni bilaman, ayolini yalinib tekkan xotinday murojaat qilishadi, qanaqa muomala qilishadi. Va har kunda bir shunaqa qo'pol gapirib turmasa, boshga chiqib oladi. Boshga chiqib oladi deb o'ylashadi. Ha, o'zi aslida ayollardagi sovuqlashishning aslida, asliyatida, tubida erkaklarga bo'lgan mehrsizlik turadi. U yuzaki seni kiringni yuvib qo'yishi, ovqatingni chiroyli qilib tayyorlab qo'yishi, "Voy, kelgan, voy, uf, yana" deb turib yaxshi gapirishi mumkin, lekin ichkaridachi, u seni qanday qabul qiladi? Seni barzangi bir dev, farosatsiz er deb qabul qiladimi yoki adekvat aristokratlardek yashaydigan va onajonisi deb murojaat qilib, "Yaxshi dam oldingizmi, yaxshi dam oling" deb qo'yadigan erni er sifatida qabul qiladimi seni? Og'zingdagini tuflab turib, xohlagan gapingni gapirib uyda o'tirgan bo'lsang, bu nima unda andishasizlik bo'lmasa?